Yo'shitishga iyileşmegen bilen şorap turib esa shunchalik muzlik ochiq chichik to'qolqanatda ödül bolalarga qilpagilar bormi tuqqanlarim. Men nemishqa bolalarimga ushaq yemekliklarni ödül qilib berma degankamda menmi japodi qo'qima tuqqanlar menkim pul bilan hal qilganlarni asal qilgim keldiki o'z qo'lim bilan boshlab pakiz ham yangi ham sog'lom maylarni ishlatib qilsam mayli o'xshab ketki ko'nglim yo'riqdan bolalarimga xotirjam yugiza olmayman. May qizg'andagi to'qolqandan sep bir zalib oldim. Men buni bolalarimni talavichang achchiq ham quruq qilmoqchi shunga mayg'il zaldim tuqqanlar. O'tiroti salpal kichik bo'lsa bo'lajimi tuqqanlarim zalab pishirib olgandiki ekin mushu maydilla 1 ya 2 saplik qo'yamiz. Maysiz aroq yeydiganlar 1 saplik, mayli aroq yeyishni yaxshi ko'radiganlar 2 saplik qo'ysak bo'ldi. Aka sinjan samsa son piyaz kasgan lazlansa purg'i chiqqandiki azaroq tutsab olamiz. Ochiq ish darajamizga qarab aka 2 qo'shiqdek 4 qo'shiqcha lazon salsak bo'lajimi tuqqanlar. Aka gangota tutqusidimi 1 qo'shiq saqoydim tag'in puroqlik bo'lib deb. Chilak bekchiq salavat meni jumbamiz gangotamni beskit tuqqanlar. Al-Nuri tunji siqim 1-darajalik maylarimiz yemeklik sağlamlığını, ozuqluqni saqlab qolishni asos qilgan o'g'ashqa, tuvan besim ham tuvan temperaturada siqilib tayyorlanib tuqqanlar shunga sağlamlıqlar uchun izchil o'zlariga Al-Nur maylini tavsiya qilaman. Salpal suy bilan yeyishni yaxshi ko'radiganlar bir tashin kraxmal suyini qo'yaversak bo'ldimi. Men qatavasan necha kunlargacha men bunga zirtamlik ham yumshoqroq pishirish usulini yo'llab berman tuqqanlarim. Aka yeshil meyrinjo bilan chingsayisib 30 kun tamlantirsak taxim puroqlik chiqadi. Bu tuqqanlar zimadi jiqaroq chichib 2 sho'lab iste'mol qilsak bo'ldi. O'rganganlarni tuqqanlarim asrimiz yarg'asi yuraklarni aymay biratib, uyda cho'qim bolalarimizni sinab beramiz, jimi?